Bizda yaxshi yangilik. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Botanika instituti olimlari tomonidan bundan 8 yil oldin terilgan yagona namunadagi gerbariy bargidan ilk bor yadro DNKsini sifatli darajada ajratib olishga muvaffaq bo'lindi. Ushbu o'simlik O'zbekiston milliy gerbariysi noyob ilmiy obyekti fondida saqlanayotgan edi. Mavzuni Madina Umarova davom ettiradi. Hidisarum ya'ni Omonqoton tangi o'ti O'zbekiston hududida atigi bir marta uchragan va O'zbekiston qizil kitobida kamyoblik darajasi 0 sifatida kiritilgan o'simlik bo'lib, u 1913-yilning 25-aprelida Samarqand hamda Qashqadaryo viloyatlari chegarasida joylashgan Zarafshon tog' tizmasining Omonqoton qishlog'i atrofidan terib olingan. Bu o'simlik yetilgan vaqtda gullagan holatda bo'lgan. Ya'ni hali urug' berishga ulgurmagan holatda. Shuning uchun biz urug'i haqida tasavvurni faqat qolgan yonidagi turlardan kelib chiqqan holda aytishimiz mumkin. Yangi tabiatdan uzib kelingan o'simlikni bargi darajasida tinig'i bo'lmasa-da ham 98-99% ishonarli darajada yaxshi chiqdi DNKsi. Mazkur gerbariy oradan 108 yil o'tib DNKsi olingan yagona namunadagi gerbariy hisoblanadi. Olimlarning aytishicha, so'nggi 30 yil ichida aynan shu o'simlik turini qidirish bo'yicha o'tkazilgan tadqiqotlar natijasi samarasiz yakun topgan. Endi buni bir qator sabablari bo'lishi mumkin. Masalan, aytaylik, bu avvalo o'simlikning o'zi tabiatan kamyob ekanligi bilan izohlanishi mumkin. O'sha davrdagi botanik bilimlarning kamligi yoki ma'lumotlar bazasini shakllanmaganligi orqasidan turli xil xo'jalik faoliyati natijasida o'simlik o'sib turgan hudud o'zlashtirilgan bo'lishi mumkin. Shuni orqasidan bu o'simlik hozirgacha bitta gerbariy namunasi bilan ma'lum bo'lib kelmoqda. Aytish kerakki, uzoq yillar davomida dala tadqiqotlarda topilmagan, yo'qolib ketgan deb taxmin qilinayotgan o'simlik turining yadro DNKsini ajratib olish olimlar uchun kutilmagan katta natija bo'ldi. Sababi o'simlik gerbariysi bir asrdan ziyodroq vaqt davomida saqlangan va uning tarkibida DNK qolmagan degan taxminlar ham yo'q emasdi. Biz qo'rqdik boshida, chiqmasa kerak deb o'yladik. O'simlik albatta DNK juda ham eski, DNK tarkibdagi DNK qolmagan bo'lishi ehtimoli yuqori edi, lekin juda ko'plab sinovlar, juda ko'plab mashaqqatlardan keyin bu narsa amalga oshirildi va metodika yangi ishlab chiqildi. Eng qizig'i shu metodikani boshqa o'simliklarda qo'llaganimizda ham ajoyib natija chiqishni boshladi. Bu biz uchun antiqa bo'ldi-da, kutilmagan yangilik bo'ldi biz uchun. Ayni paytda mazkur institutning molekulyar filogeniya va biogeografiya laboratoriyasida 10 ziyod yosh ilmiy xodim faoliyat yuritadi. Ular O'zbekiston florasidagi endem o'simliklarning DNK barkodi va bankini yaratishga hissa qo'shmoqda. Ma'lum qilinishicha, hozirda O'zbekiston milliy gerbariysi noyob ilmiy obyekti fondida 10 mingdan ortiq o'simlik turi, 1.5 million gerbariy namunasi saqlanmoqda. Demak, yaqin yillar ichida yo'qolib ketgan va eski namunadagi boshqa gerbariylardan DNK ajratib olishga muvaffaq bo'lgan. Hozirda ushbu yangi metodga patent olish uchun intellektual mulk agentligiga tegishli hujjatlar tayyorlanmoqda. Madina Umarova, Ilyos Zamonov, Yoshlar.